Ular chiqqandan keyin Siz chiqasiz. Siz oldin Alijon aka. Avazog'i bitta qo'li topdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farruh. Kamchilik yo'qmi? Hozir aka bir daqiqa. Bir minut to'xtab turing. Ya qo'lingizni topdi-da men gap. Valijon akam chiqadilar hozir. Valijon akadan chiqasiz. Keyin Hozir aka gapga qo'shasizmi? Gaplashib olaylik. Gap bo'lishi mumkin, millat deganim yo'q. Просто ne kelatorlar, qo'llarni to's. Soch beraylikmi yo'q? Chiqib Ha. ketasiz. Chiqib ketasiz. Aka, man aka bir Avazog'im. Maslahat kerak-da menga. Nima maslahat? Maslahat bering. Nima maslahat? Qutulaylik. Odam ichishi kerakmi, ichmasligi kerak? Siz nima deb o'ylaysiz? O'zingiz shiorlaringlar bormi sizlarni? Ertalabda bir dona o'rtog'im bilan ichdik. Shunaqa narsa bor. Xoh obedda, tushlikda 4 kishi ich. Tulpatlar bilan. Kechqurun jufting bilan ich. Yotar xoningga o'ppa o'zing. Hali Qiziqchi ekan bu odam. Uygun bardismi? Qiziqchi mana xalq ichidan chiqqan odam. Nodir. Kamchilik yo'q. Chaqiraman hozir. Men chaqirib kel o'rtog'im. Kim? O'rtog'im. Baqiga. Assalomu alaykum. Salomat. Tuzukmisizlar? Qalaysizlar? Odam. Qalaysizlar? Tuzukmisizlar? Tuzukmisizlar? Emas. To'ylarda ko'rganman bor. Yo'q, o'rtoq boraman-u. Yangi shim oldim. Qo'qonda ko'rganman shu o'rtagani. Nega? Ishlasam beraymi? Yo'q, hammasi yaxshi. Gap yo'q. O'ziga ishlatarsiz. Xudo xolasa, zaldaman mana. Qayerda zal? Zalda shug'ullanyapman. Qaysi zalda? O'zimizni zaldaman, Ko'ksaroy. Iya, tosh ko'taraman o'zim. 10 yil bo'ldi, 12 kiloga tushdim. Ha, jigargacha og'irlik qilib 12 kiloga o'tdim. Necha kiloda qo'shdingiz? 47dan. 47. 47 kiloni shu tosh ko'targanimda yelka bilan urardi. 11 metr, 9 metr uchib ketardi. Keyin yoshim o'tgan sari Yelka og'rimaganmi? Kim? Yelka og'rimagan urganingizda? O'tim bor ekan. O'tingiz? Olib keting, osh qilib bering. Osh qilib bering. So'ringchi, Shu odamni ko'rganman aka. so'ringchi kimdir kelganmikin? Yana kimdir kelganmi siz bilan? Ha, kelgan. Kim bor? Kim? Tog'a. Tog'a kelgan.